xiyonat qilib keyin uzr so'rashdan nima foyda? Meni seving degandi. Menga faqat siz va mehringiz kerak degandi. Keyin u uchun azatgan bilan barobarda bu. Menga ishoning, ishonchingiz bo'lay degandi. Menga imkon bering, barchasi yaxshi bo'ladi degandi. Qanchalar ko'p ishonsang, shunchalar ko'p aldashadi. Qanchalar kuchli sevsang, shunchalar ko'p xiyonat qilishadi. Endi esa na sevgi, na mehr, na ishonch, na imkonim qolmadi. Topganing umid, ko'rganing charchoq, balki sinovlar o'tar, lekin zo'rg'a chidar jon. Bitta sherik topilmaydi, dimog'ingga chiqar choq. Chidaganlar malades, kuchidash bariga yechim.